Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Diyorjon Ochilov kanalining ashaddiy muxlislari hamda bizning kanalga yangi kirib kelgan aziz yurtdoshlar. Hurmatli obunachilar, agar siz Rossiyada bo'lsangiz, ushbu videoni oxirgacha ko'ring. Chunki videoning asosiy qismi musofirlar uchun bag'ishlanadi. Aziz yurtdoshlar, Rossiya davlatidan turib O'zbekistonga pochta yubormoqchi bo'lsangiz, sizlarga ajoyib bir taksichi akamizni reklama qilib o'taman. Mana shu akamiz hozirda yukni manzildan manzilgacha 150 rublga kilosini olib boryapti aziz yurtdoshlar. Bemalol 100% ishonchli, 100% kafolati bilan. Mana shu akamizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Ismi Fozilxon. Aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, albatta hammangizni Alloh panohida asrasin. Musofirlar doimo sog'omon bo'lsin. Agar ushbu videom sizga yoqsa, like tugmasini bosishni unutmang hamda kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, agarda ushbu videolarda xato va kamchiliklar bo'lsa yoki mana shu videom sizga yoqqan bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirib o'ting. Taklif, murojaat va reklamalar uchun mana shu nomerlar sizlarning xizmatingizda. Aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, sizlarni ko'p kutilmagan holda ushbu videoni boshlaymiz. Aziz yurtdoshlar, hammalaringizga kattakon rahmat. Avvalo kirib kelayotgan yangi yil bayramlari hammangizga muborak bo'lsin. Musofirda yurgan yurtdoshlar, o'zingizni asrang. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Diyorbek Ochilov bo'ldi. Qo'ng'iroq qilganda yuragi o'rtar. Qora ko'z bolasin dada deb yig'lar. Qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar. Uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar. Uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar.